Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xursandmisan? Nega xursand bo'lay? Endi nima qilaman? Endi rosta kamiga xizmatni boshlaysan, dedi serjant. Gospitaldan chiqqaningdan keyin Madali hamon ishonqiramay qayta-qayta ko'zguga boqib ko'rdi. Yuz tuzilishini rosa o'zgartirib tashlashibdi. Ko'zlari ilgari qop-qora, qisiqroq edi. Endi anchagina kattalashib, moviy tusga kiribdi. Quloqlari chi? Ilgari shalpan quloq edi. Hozirgisi chuchvaradek kichkina, oppoq. Men endi kim bo'ldim? O'ylardi u, serjant palatani tark etgandan keyin ham ko'zgudan ko'z uzolmay. Nahotki, Madali degan ismimdan ham voz kechishga majbur etishsa, ish qilib, rus kishisiga aylantirib qo'yishmasa bo'lgani. Aynan rus kishisiga aylantirib qo'yishlari haqiqatga yaqinroq chiqib qoldi. Bir oylik davolanishlardan so'ng hammasi joyiga tushdi. Madali endi avvalgidek bemalol oyoqda yurar, gaplashar, turli darmon dorilar uni qaytadan oldingi holatga keltirgandi. Sog'ayib kursga qaytgach kapitan qabul qildi. Sen shu bugundan e'tiboran Mikhail Salayevsan. Uning birinchi gapi shu bo'ldi. Ismi sharifingni eslab qoldingmi? Xuddi shunday. Yaqin orada senga razvedkachi sifatida ilk topshiriq beriladi. Hozir esa boshqa operatsiyani amalga oshirasan. Qara, yuzlaring, ko'zlaring, quloqlaring, umuman tashqi ko'rinishing ilgarigi Madali emas. Shunday ekan, bunga ko'nikishing lozim bo'ladi. Qolaversa, senga bir surpriz tayyorlab qo'yganmiz. Har bir razvedkachining hayotida bo'lgani kabi, sen ham barcha yaqinlaringa o'ldi deb e'lon qilinasan. Nima? Nega? Chunki razvedkachining yaqin qarindoshlari, do'stlari, suyukli yori bilan uchrashishga, aloqada bo'lishga haqqi yo'q. U xuddi ko'rinmas odam kabi yashashi zarur. Tushundim. Juda yaxshi. Yana 3 kundan so'ng sen o'z jasading joylangan temir tobutni askarlar boshchiligida ota uyinga olib borasan. Bu sen uchun so'nggi sinov. Seni u yerda hech kim tanimaydi albatta. Hatto tuqqan onang ham. Jasad yerga qo'yilgach qaytib kelasan. Ogohlantirib qo'yay. Dafn marosimida barcha yaqinlaring ishtirok etadi. Sen kursda o'rgatilgan karsoqovlar tilidan foydalanishing kerak. Mabodo yaqinlaringdan birortasi ovozingni eshitib, tanib qolsa, shu soniyadayoq vatan xoini sifatida qamoqqa olinasan. Vazifa juda mas'uliyatli. Xo'sh, eplaysanmi? Eplayman. Unda do'stim, hozir kirginu, biroz dam olib o'zingga kelganingdan keyin soqovlar tilini yana bir karra qaytarib ol. Esingdan chiqib qolgan bo'lishi mumkin. Xo'p bo'ladi. Topshiriq ayon. Bu galgisi shunchalar og'ir, alamli ekanini Madali xonasiga kirib o'zicha tasavvur etib ko'rgachgina his etdi. Ko'zlariga beixtiyor yosh kela boshlaganini payqab, dast o'rnidan turdi-yu, gospitalda maxsus taqdim etilgan mayda dori donachalardan bittasini og'ziga tiqdi. Bu dori kuchli ta'sir quvvatiga ega bo'lib, odamni tosh yurak, hissiz holatga keltirib qo'yar, hech narsa haqida o'ylamasdan, qayg'urmasdan faqat oldinga qadam bosishga undardi. Oradan hash-pash deguncha bir hafta vaqt o'tib ketdi. Madali hamon yotoqda dam olar, har 2-3 soatda uni kuzatishardi. O'zi buni bilmasdi. Asosiy binodagi kompyuterlar faqat Madalining harakatlarini nazorat qilish bilan band, hatto har bir olgan nafasigacha tahlil etilardi. Nihoyat kapitan boshchiligida 2 askar va o'zi uchun ancha yaqin bo'lib qolgan serjant yotoqqa kirib kelishdi. Madali garchi bundan buyon yozganlari hech kimga yetib bormasligini bilsa-da, uyidagilarga maktub yozish bilan ovora edi. Shu yo'l bilan ahyon-ahyonda ezilayotgan yuragini xotirjam torttirmoqni niyat qilardi. Yana u bir narsani payqab qolgandi. Har kuni 3-4 donadan olib kelinadigan mayda-mayda ko'kimtir dorilarni ichganidanoq, yarim soat o'tib, ancha beg'am tortib qolar, hech nimani o'ylamas, shu qadar sovuqqon, shafqatsiz odamga aylanib borayotganini aniq-tiniq his etib turardi. Xo'sh, doringni ichdingmi? So'radi kapitan kirib kelgandayoq. Madali dast o'rnidan turib, stol ustidagi qog'oz qalamlarni yig'ishtirgan bo'ldi-da, qaddini g'oz tutdi. Xuddi shunday. Yolg'on gapirma.
Tanbih berdi kapitan. Biz yer ostida ilon qimirlasa bilamiz. Dorini oxirgi marotaba kecha tushdan keyin ichgansan. Vaholanki, senga har 3-4 soatda ichib turishni buyurganmiz. Nega buyruqni bajarmading? Madaliga kapitanning senlab murojaat etishi yoqmasa ham indamay yerga boqdi. Aybdorman, o'rtoq kapitan. Hozir ichib olaman. Shunday bo'lsin. Bundan buyon ichilish kursi tugamaguncha o'z vaqtida ichishing shart. Xo'p bo'ladi. Juda yaxshi. Endi bu yog'ini eshit. Bugun tunda manavi 2 nafar askar hamrohligida o'z tobutingni olib vataninga, aniqrog'i sobiq vataninga uchib ketasan. Tushunarli. U yoqqa borganingdan keyin o'zingning dafn marosimingda ishtirok etishingga to'g'ri keladi. Albatta ishtirok etaman. Mabodo bizni uyaltirib qo'ymaysanmi ishqilib? Hech qachon. Bilib qo'y. Sening hozirgi tashqi ko'rinishing avvalgi o'zbek yigiti modeliga umuman o'xshamaydi. Shunday ekan, borganingda hatto tuqqan onang ham seni tanimaydi. Rus yigiti deb o'ylaydi. Shu sababli qishlog'inga yaqinlashganing hamono manavi dorilardan biri to'la ikkitasini ichib ol, toki yuraging ortiqcha bezovta bo'lmasin. O'zingni azoblamagin. Hammasi tugagach, askarlar bilan yana shu yerga qaytib kelasan. Bilaman, senga oson bo'lmaydi, lekin na iloj. Sen endi razvedkachsan. Hayoting faqat mashaqqatlardan, xavfli lahzalardan iborat bo'ladi. Bo'pti, hozircha damingni ol. Chaqirishlari bilan darhol narsalaringni yig'ishtirib tashqariga chiq. Xo'p bo'ladi. Kapitan yonidagilarni tashqariga chiqishga buyurdi. Xonada yolg'iz qolgach, madali uf tortgan ko'yi sekin tumbuchkadan dorilarni olib bittasini og'ziga soldi. Madali kun bo'yi bitta savolga javob izlab bosh qotirdi. Nega bu dorilarni ichishga majburlashyapti? Axir, kursda ruhni o'ziga bo'ysundirish darslari o'tilgandi-ku. Tepakal muallim 5 soat dars bergan. Avvaliga auditoriyada o'tirib, turli holatlarda o'zini erkin tuta bilish, hissiyotlarga berilib ketmaslikni o'rgatgan. So'ngra hovliga olib chiqib, avvaliga kuchukni so'ydirib ko'rgan. Ketidan kattakon itni, undan so'ng esa mushukni 4-chi qavatdan pastga tashlab ko'rgan. Ha, esladi. Quyonni so'yish uchun qo'liga tutqazishgandi. Yaramas quyonning kallasini kesayotganingda xuddi odamga o'xshab yig'larkan. Madali esa yonida kimdir achchiq-achchiq yig'lasa, toqat qila olmasdi. Shuning dastidan muallimdan rosa dakka eshitgan. Demak, o'sha kungi voqeani hisobga olishibdi-da, dedi o'ziga o'zi. Borganda ishni buzib qo'ymasligim uchun shu dorilarni berishyapti. Yo'q, men o'sha darslardagi maslahatlarni qaytadan yodga olmasam bo'lmaydi. Qachongacha manavi achchiq dorini yutib kun ko'raman? Madali uzoq vaqt o'zini turli vaziyatlarda tasavvur etib ko'rdi. Goh otasini bezorilar tutib olib tepkilashdi. O'sha mahal Madalini 3-4 kishi mahkam ushlab turdi. Ularning qo'lidan chiqib ketishning imkoni yo'q edi. Chidadi. Sal o'tib onasiga hujum qilishdi. Ana shunisi sal og'irroq kechdi. Onaning yig'lashlari yuragini biroz yumshatib yuborgandek tuyuldi-yu, baribir tishini tishiga qo'yib oxirini kutdi. Barzangilarning qo'lidan chiqqach esa ulardan birini tutib oldi. Qolganlari qochib ketishgandi. Tutib olganni mahkam arqonladi. Hozir uni ayovsiz qiynash shart, chunki ular ota-onasini qattiq qiynoqqa solishdi. O'ch olishga haqli. Madali qo'liga uydagi o'tkir pichoqni oldi-yu, bezorining tomog'iga tiradi. Jon shirin, u tinmay silkinar, ko'zlari Madaliga umidvor termilardi. Bu ayanchli nigohlarga e'tibor berib o'tirmadi. Ko'zlarini chirt yumdi-yu, qani, narsalaringni yig'ishtirib tashqariga chiq. Madali sapchib o'rnidan turdi. Tepasida serjant turar, ko'z qarashlari o'ta jiddiy edi. Nima balo? Shirin xayollar tinchlik bermayaptimi? Madali indamay buyumlarini yig'ishtirdi, ammo tumbuchkadagi dorilarni olmadi. Dorilarsiz amallashga ahd qildi. Tobut yuklangan mashina qishloq ko'chalari bo'ylab ketib borardi. Madali xotirjam. Anchadan beri ko'rmagan tanish ko'chalar, yaydoq dalalar, ariq bo'ylaridagi qayrag'ochlarga o'ychan tikilar, ota-onasining hali zamon tobutni ko'rib, qay ahvolga tushishini xayolan tasavvur etib qo'yardi.
Yonidagi ikki askar ham sukut saqlashyapti. Negadir kayfiyatlari yo'q. Samolyotda uchishganda o'zaro hazil-huzul qilishgandi. Hozir esa xuddi qimmatbaho buyumini yo'qotib qo'ygan kimsa kabi qovoqlarini uygancha bosh egib o'tirishibdi. Mashina madali o'sib ulg'aygan ko'chaga burilib, ko'z ochib yumguncha tanish darvoza oldida to'xtadi.